Otabek. Oybek yama uğulaymaz. Şunday mı? Sözüm geyşane. Ahır. O sesiyem şun geyşan kizgeli yaptık o. Rahmatsız ge. Oliy ta'limga mi? Prezident devoniga mi? Yana allaqancha joylarga xat uyushtirasan. Xo'p, gajjakdor qilib qo'l qo'ydirasan. A kim tekshirib o'tiribdi? To'g'rimi? To'g'ri. Yotib qolguncha otib qoldingsha. Ha, barakalla. Barakalla, barakalla. Axir harakat qilishimiz kerak. Ha, tomchi toshni deshadi. To'g'ri gapmi? Qani boshlachi. Xo'p, barakalla. Men senga ishonaman. Boplaymiz. Bor. Nazarimda hammalari bitta xonaga o'tirib olib, sizning ustingizdan dumaloq xat yozish bilan ovora. Xatlarning asosiy qismida sizni axloqsizlikda va norasmiy xotiningiz va bolangiz borligida ayblashmoqda. Shuning uchun uzr, biroz noqulay bo'lsa ham, rafiqangizni ham chaqirtirdik. Men o'zim umuman bu savdodan boshim qotib qoldi. Hayronman. Endi ilmiy ish qilsam degandim. Bu onamning ham orzulari edi. Onam Oydin opa'ni oldilariga borib, meni iltimos qilganimni aytsang, albatta yordam beradilar degandilar. Shunga kelgandim. Bu familiyaga adolatsizlik qilib bo'lmaydi deganlarichi? Rosa suyinganman opa. Bilasizmi opa? Takror olgan 5 bahoyimdan ko'ra familiyamiz adolat timsoliga aylanganidan quvonganman-da. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Ha, tinchlikmi? Ustoz, siz kurashib charchashdi degan dushmanlaringiz bir joyda kutib o'tirishgan shekilli. Yana nima bo'ldi? Biz yaqinda O'z avto yo'l konserniga qarashli Avto magistral birlashmasining tashabbusi bilan Olmoniyaning Kyoln shahrida bo'ldik. Yo'llari tekis va ravon. Yo'lsozlar nihoyatda talabchanlik bilan ishlashgan. Bizda ham ana shunday yo'llarni tez va sifatli tayyorlash uchun Olmoniyaliklar ishlayotgan yo'lsozlik zavodi ishini o'rganib qaytdik. Zavodda asfalt qirqadigan pichoqlar tayyorlash texnologiyasi bilan birgalikda beton yotqizuvchi mashinalarning 3.175 metrdan 15 metrgacha kattalikdagi korpus detallarini tayyorlash jarayonlarini o'rganib qaytdik. Bugungi kunda O'zbekiston avtomobil yo'llarining sifatli, ravon va tekisligi aynan siz tuzadigan loyihalarga bog'liq. Shuning uchun bo'lajak yo'lsozlar sifatida har bir loyiha bo'yicha mukammal bilimga ega bo'lishingiz lozim. Shuni hech qachon unutmang. Hozir kechirasizlar. Voy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oybek. Nima gap? Bollar tinchmi? Bollar tinch. Mana. Nima bu? Oydin. Bu tuhmat. Yana bir tuhmat. Oybekka hech qachon hech kimga
yomonlikni ravo ko'rmasligini juda yaxshi bilasiz. Lekin negadir ba'zi kimsalar necha yillardan buyon domlangizga tosh otishadi. Bu gal endi sizdan foydalanmoqchi bo'lishibdi. Siz ko'yingizga olmang. Men oyingizni juda yaxshi bilardim. Ular domlangiz bilan mahalladosh bo'lishgan xolos. Nega endi menga tosh otishadi? Axir bilasiz, domla kuchli inson. Ular gap so'zdan qo'rqmaydilar. Lekin meni onamning shani nima bo'ladi? Men qanday farzand bo'ldimki, tuproqqa qo'ygan onamning shaniga isnod keltirsam? Otabek, birikta hasadgo'y, ichqora odamlarning gapi bilan onangizga loy sachramaydi. Onangiz kumushday toza, olmosday asl edilar. Ular na sizga, na boshqaga isnod keltiradigan ish qilmaganlar. Siz boshingizni baland ko'tarib yuravering. Lekin baribir qayergadir ketkim kelyapti. Juda ham qiynalib ketdim. Domlam, seni Sankt-Peterburgga o'qishga jo'nataman deganlarida o'zimizda ham o'qish uchun hamma imkoniyatlar bor-ku degandim. Ketsam bo'lar ekan. Ming afsus. Bu nima deganingiz? Agar hozir ketsangiz, hamma bu mushmushlar rost ekanda, Otabekni Oybek qochirib yubordi deyishmasmikin? Bu yog'ini o'ylamabman. Bu ham to'g'ri. Otabek, domlangiz har gal shunday ruhiy iztirobga duch kelganida, men kuchliman, men yengaman, bu gal ham meni yengisha olmaydi deb bu qiyin holatdan doim chiqib ketganlar. Shuni unutmang. Men kuchliman. Meni yenga olishmaydi. Mumkinmi? Ye. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ustoz. Keling, keling. Oybek. Yana bir bor chin qalbimdan tabriklayman. Rahmat. Meni shunday shogirdim borligidan faxrlanaman. Rahmat ustoz. Endi dilni mahkam bog'lab, astoydil ishlash kerak. Albatta. Hukumat vazifa qilgan islohotlarni hayotga tatbiq qilishimiz kerak. Yoshlarni saviyasini oshirish kerak. Sizdek ustozim, maslakdoshim bor ekan, bu ishlar yana ham tezroq amalga oshiriladi. Men sizlarga suyanaman. Men esa senga ishonaman. Rahmat. Ha, domla, kelganingiz yaxshi bo'ldi. Xo'sh, maslahatli ish bor edi. Marhamat, o'tiring. Mana yana bir ruhiy bo'rondan sog'oma o'tdingiz. Otabek qalay? U ham yaxshi. Uzoqdan ko'rdim. Rangi sarg'ayib ketganday. Yigit kishi uchun bu oson zarba emas. O'rtada onasining shani bor. Men bilib turibman. Bu yana o'sha Erkin va uni atrofiga yig'ilgan gumashtalarning ishi. Boradan o'zini tiya olmagan nafsi buzuq domlalarni ariza yozishga majbur qilayotganim ularga yoqmayapti. O'shalar qap senim deb yurishganda Otabekka mehrim ularning g'alamisliklariga qo'l kelgan. Ha. Lekin
bari bir qo'llardan hech narsa kelmadi-ku. Talabalaringiz devoriy gazetalar chiqarishib, Toshpo'lat tajang nima deydi, Kalvak Mahsum nima deydi deb rosa tuhmatchilarni gap bilan boplashibdi-yu. O'zi surat voqeasiga kimni bosh qo'shgani ham aniq bo'lib qoldi. Qizarib, bo'zarib yurishibdi. Hal qilishim kerak bo'lgan qancha muammolar bor. Mustaqil davlatmiz. Endi o'z erkimiz qo'limizda. Shunday paytda mazza qilib ishlash o'rniga nega hasadgo'ylik qilsharkin bular? Uni o'rniga kashfiyot qil. Elni shuhratiga shuhrat qo'sh. Har xil fotosuratlar uyushtirgandan ko'ra. Yo'q. Bularning ishlari faqat g'alamislik qilish. Sal. Dadasi? Havo. Sizga nima bo'lyapti? Voy. Dono? Dono! Tez yordam chaqir, bo'la qol. Yo'q, shart emas, shart emas. Nima bo'ldi? Dadajon? Hozir o'tib ketadi. Bo'la qol. Alo? Tez yordammi? Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uzr. Bu professor Oybek Toyevning uylarimi? Ha. Siz rafiqalari Oydin Toyev bo'lsangiz kerak-a? Ha, tinchlikmi? Ha, tinchlik. Men O'zbekiston ovozi gazetasi muxbiri Gulchehra Sharipova bo'laman. Aha. Ustoz bilan suhbatlashib, maqola yozmoqchi edim. Ha. Institutga boruvdim, bugun uydalar deb aytishdi. Shunga kelaverdim. Ha, mayli. Ichkariga kiring, marhamat. Kiring, sizni ostonada tutib turganimni qarang-a. Uzr. Voy, kecha oqshom Oybek akamni biroz mazalari bo'lmadi. O'zi shifoxonaga yotsalar ham bo'lardi, ammo ko'madilar. Bilmadim, siz bilan gaplasha oladilarmi, yo'qmi? Nega gaplashmas ekanmiz? Albatta gaplashamiz. Assalomu alaykum. Keling. Va alaykum assalom. Kira qoling. Keling, marhamat, o'tiring. O'tiring. Rahmat. Muxbirlarni so'zini qaytarib bo'larmidi? Ha. Ular intervyu bermaguningcha baribir holi joningga qo'yishmaydi. Xo'p, xo'p, to'g'ri aytasiz, dadasi. Men hozir. Xo'p, yaxshi o'tiring. Rahmat. Xo'sh. Qani gapiring. Nimalarni so'ramoqchisiz? Hozir tayyorlab olay. Mana. Marhamat. Rahmat. Oybek Qodirovich. Sizga Xudo olimlik salohiyatini ato etdi. Siz olim bo'lib, nima ishlar qildingiz? Xudo oldida meni vijdonim pok. Olimlik rutbasiga hech qachon xiyonat qilmaganman. O'tgan umrim davomida ko'plab darsliklar tarjima qildim. O'nlab darsliklar, risolalar yozdim. Avtomobil va traktor dvigatellari nomli 30 taboqli darsliklarni rus, o'zbek va ingliz tillarida chop ettirdim. U hozirgacha 30 dan ortiq mamlakatlar institutlarida muhim darslik sifatida qo'llaniladi. Qaysi mamlakatlarda? Masalan, Xitoy, Turkiya, Malayziya, Indoneziya, Arab davlatlari. Yaqinda Rossiyadagi avtomobil yo'llar institutida ham muhim darslik sifatida joriy etildi. Bir vaqt o'zida ham rektor, ham texnika sohasining yirik olimi va shu bilan birgalikda yozuvchi sifatida faoliyat yuritayapsiz. Aytingchi, qiyin bo'lmayaptimi? Ochig'i oson emas. Lekin men bir ishga kirsam, oxiriga yetkazmaguncha qo'ymayman. Va anchagina tez ishlayman. Rektor bo'lib ishlash qiyin bo'lmadimi? Sizga aytsam, oson ishni o'zi yo'q. Har bir rahbar barcha masalalarni
zamon talablari asosidir va adolatli hal qilinishi lozim. Bo'sh vaqtingizni-chi? Uni qanday o'tkazasiz? Umuman bo'sh vaqtingiz bormi? Endi ochig'ini aytsam, ilm bilan shug'ullanadigan odamda bo'sh vaqtni o'zi bo'lmasa ekan. To'g'ri aytasiz, fikringizga qo'shilaman. Endi ayolingiz haqida ham so'ramoqchi edim. Ular haqida nima deya olasiz? Turmush o'rtog'imni fan doktori bo'ladigan salohiyati bor edi. Lekin mening ishlarim, tashvishlarimga sherik bo'lib, ilmiy ishini davom ettira olmadi. Ammo bir qancha darsliklarni rus tilidan o'zbek tiliga tarjima qilgan uchun Moskva avtomobil yo'llari instituti unga faxriy professor unvonini berdi. Qoyil. Bugungi kundagi soha mutaxassislari haqidagi fikringiz qanday? Jonini fido qiladigan mutaxassislar yetarli. Faqat ularning bilim va imkoniyatlaridan oqilona foydalanib bilishimiz lozim. Va so'nggi savolim, aytingchi, 21 asr yoshlari 20 asr yoshlaridan nimasi bilan farq qiladi? Bu savol o'ta murakkab. Unga bir so'z bilan javob berib bo'lmaydi. Hozirgi yoshlar juda katta axborotga ega. Istalgan bilimini xohlasa darsliklar, xohlasa internet orqali ola oladi. Faqat xohish, istak bo'lsa bo'ldi. Bizchi, umuman darsliklarni ham ko'rmay, faqat konspektdan o'qiganmiz. Shuning uchun hech dars qoldirmas edik. Hozircha rivojlangan davlatlarda masofadan bilim olishga juda katta yo'llar ochilgan. Bu to'g'ri yo'l albatta. Bilimni majbur qilib miyaga joylab bo'lmaydi. Inson unga o'z aqli bilan yetib borish kerak. Rahmat. Juda ham mazmunli suhbat bo'ldi. Ko'nglingiz to'lgan bo'lsa xursandman. Vaqt ajratganingiz uchun alohida tashakkur. Gazetamizni keyingi sonda e'lon qilamiz. Albatta, olib o'qing. Sog' bo'ling. Xo'p, salomat bo'ling. Yaxshi boring. Voy, o'tirsangiz bo'lardi. Yo'q, osh boshlab biroz yashab keldim. Ishlarim ko'p. Sog' bo'linglar. Salomat bo'ling. Keling, yana. Xo'p, xayr. Xayr. Yaxshi boring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tiringlar. Hurmatli talabalar. Sizlarni bu yerga yig'ishimdan maqsad menga yordamingiz kerak. Men sizlarga bilimli, o'z kasbini halol bajaradigan o'qituvchilar dars berishlarini istayman. Bundan keyin ustozlar orasida poraxo'r o'qituvchilarga o'rin yo'q. Mana bu varaqa hozir hammangizga tarqatiladi. Unda mana bunday so'zlar yozilgan. Vijdoning oldida pok bo'lib, o'z qo'ling bilan qaysi o'qituvchiga pul bergan bo'lsang, yozib ber. Ism familiyangizni ko'rsatish shart emas. Yozib, menga topshirib chiqib ketasizlar. Hammaga tushunarlimi? Qani marhamat. Shunaqa tekin. Shunaqa. Barakalla, barakalla.
Yeah. Var mıylar? Selamat bo'ling, Oybek Qodirovich. İşleriniz yaxshi mı? Meni işlerim ku yaxshi. Ama sizlerim ki yomon. Yo'q, ey. Mana bu. Sizlerge pul bergen talabalarning yozib bergan xati. Qarib 50 ta talaba o'z qo'llari bilan yozib berishdi. Qani? Bo'lishi mumkin emas. Bo'lishi mumkin emas. Bu xatlar tuhmat. Ular hech narsani hal qila olmaydi. Hech narsani. Juda ko'p narsani hal qiladi. Sizlar poraxo'rlikda va tamagirlikda ayblanasizlar. Yaxshisi o'z arizangizga ko'ra ishdan bo'shang. Sen bizdan shu yo'l bilan qutulmoqchimisan? Ya'ni o'ch olmoqchimisan? Oydim menga turmushga chiqqani uchun sen menga umr bo'yi dushmanlik qilib kelding. Men hammasiga chidadim. Endi yetar. Bundan keyin yana menga qarshi biror harakat qilsangiz, umringizni qamoqda chirtaman. Erkaklik suv. Bir adamni berishimiz kerak bu marazni. O'chir ovozingni. Sen bilan bundan keyin yo'limiz bo'lak. Umr bo'yi seni aytganingni qildim. Rahmating shumi? Ey! Sen birorta ishni oxirgacha uddala olmagansan. Faqat pullarni ko'kka sovurgansan. Tonka! Odam emas ekansan, maraz. Xormang ustoz. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu sano avtomobilingiz qachon bitadi ustoz? Uni deb juda ko'p mashaqqat chektingiz-da. Mayli Sharifjon. Bu ham bo'lib qolar. Bu birinchi o'zbek yengil avtomobili bo'ladi. Sen o'zi buni afzalliklarini bilasanmi? Endi yaxshilab bilib ol. Dizayni hech qaysi avtomobilga o'xshamaydi. Dvigateli tejamkor. Juda ham kam yoqilg'i talab qiladi. Mana endi o'rindiqlarga qara. Ularni oraliqlari juda ham keng. Bo'yi baland odam ham bemalol oyog'ini uzatib o'tira oladi. Zo'r ustoz. Ey Sharifjon. Hali qiladigan ishlarimiz ko'p. Qani, yurchi. Senga bir narsani ko'rsataman. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sharifjon, yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Va alaykum assalom. Xudoga shukr. Ustoz, nomzodlik ishim tasdiqlandi. Yo'g'i. Yetta tabriklayman. Rahmat ustoz. Oybek, qarang. Rahmat. Shunday buyuk ishlarni qilgan insonni ziyorat qilgan paytda shunday katta xushxabar. Ha. O'zining tarixiy Temur tuzuklari asarida buyuk sohibqiron shunday yozgan. Men saroyning mayda-chuyda gaplarini ko'rib-ko'rmaganga, eshitib-eshitmaganga olib yashadim va shuning uchun ham buyuk ishlar qildim deydi. Hayotda katta maqsadlarni ko'zlab yashash lozim. Bu yo'lda har xil g'ibat va tuhmatlarga ahamiyat bermaslik kerak. Inson o'z maqsadi sari hamisha dadil olg'a borishi shart. Barakalla, barakalla. Yana bir bor tabriklaymiz. Rahmat. Buni hammasi sizning mehnatlaringiz sharofati bilan.
insonni qo'ldan kelmaydigan ish yo'q. Faqat olg'a intilish kerak. Shuning uchun intilganga tog'li yor harakat qilsanglar maqsadga yetasizlar degan buni asosiy negizi mezon shunda. Qiyinchilikdan qo'rqish kerak emas, faqat olg'a intilish kerak. Inson nima uchun yaratilgan? Inson biror yengillik qilish uchun, o'zidan qandaydir bir yaxshi iz qoldirish uchun, yaxshilik qilish uchun yaratilgan. Kimdir eshik ochar, kimlardir yopar, kimdir malham bo'lar, kimlardir qopar, kimdir eshik ochar, kimlardir yopar, kimdir malham bo'lar, kimlardir qopar, kimdir sokin daryo, kimlardir chopar, kimdir sokin daryo, kimlardir chopar. Dört günden beri qar so'rab bormagan eshigim qolmadi. Nima ilm olami bedarvozami? Простите, что с его личностью? Bu masalani o'zimiz hal qilamiz. Sizningcha biz ahmoq ekanmiz-da. Suymaganga suykaladigan odatim yo'q. Nimaga siz birdaniga arazlashga o'tib oldingiz? Shunga Yaxshisi bu haqda tortishib o'tirmaylik. Sen menga tegma, men senga tegmayman, deng. Hada. Nima, men shartlashilgan puldan quruq qolamanmi? Olasan pulingni. Bu gapni Oydinga aytish kerakmi-kin? Yig'lama. Siz hozir birinchi o'rinda o'zingizning sog'lig'ingiz haqida qayg'uring. Qabul qilish, qilmaslik sizni ixtiyoringizda. Vijdonim buyurganini qildim. Uçup gelir mi de? Rakiplerim kubu şükür omanlar. Halkım hizmet tüge şeymet hamanlar. Men senden rasiyemez mi? Sen kimge akıl örgüt etsen? Men hamhatalı işi. Qabul qila olmayman. Tez yordammi? Tushundingmi, bilib qo'y.
Şunda. Yaxshiga yaxshi yo'q.